ham bo'ldi. Sen baribir muqaddassan, muqaddas ayol. Sen baribir muqaddassan, muqaddas ayol. Sen baribir Mart bayramından barcha bilanimizni ishchi xodimlari, yigitlari, ustozlari nomidan chin qalbimizdan samimiy muborakbod etamiz. Mana shu xotin-qizlar bayramidan chin dildan o'zim nomidan butun fakultetimizning yigitlar jamoasi, ustozlar jamoasi, erkaklar jamoasi nomidan samimiy tabriklayman. Xotin-qizlarimizni kirib kelayotgan 8-marta xotin-qizlar kuni bilan chin yurakdan tabriklayman. Buni marhumning daniyatlari biz hammasi amalga oshirib qolaman. Rahbariyatimiz nomidan barcha filialimizdagi xotin-qizlarni kirib kelayotgan ayyom bilan chin dildan tabriklayman. Sakkizinchi mart, ya'ni bahorning birinchi bayrami bilan chin qalbimdan fakultetimiz jamoasi nomidan tabriklayman. Istagimiz bayram bilan hammani chin qalbimdan tabriklayman. Hammani kelajakdagi ishlariga omad yor bo'lsin. Kuyoshlar izi bor. Sen baribir muqaddassan, muqaddas ayol. Sen baribir